Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Negativ dasturining navbatdagi soni. Bugungi dasturimizda biz firibgarlik haqida gaplashamiz, chunki keyingi paytda negativga yozayotganlarning ko'pchiligi u yoki bu ma'noda qaysi darajada firibgarlik qurboni bo'lgani haqida xabar berishmoqda. O'zbekistonda bugun firibgarlik qilib pul topayotganlar ko'p, juda ko'p. Begonalar qolib joni jigarlar, qarindoshlar ham bir-birini ayab o'tirgani yo'q. Bir-birini aldab molini, mulkini, hovli joyini tortib olayotgan olomon O'zbekistonni qamrab olgan ichki firibgarlikning asosiy bir bo'lagi. Bugun endi o'zbekistonliklarga tashqi firibgarlik ham qattiq pand bermoqda. Navoiylik 26 yoshli bir yigit yozadi. Telegramda Germaniyaga ishga yuboradigan firmani topdim. Ularga aloqaga chiqdim. Ular aytgan hujjatlarni berdim. Avval 600 dollar so'rashdi, jo'natdim. 2 haftadan so'ng ish vizasi deyarli tayyorligini aytib 3000 dollarimni olishdi. Keyin ularni topa olmay qoldim. Ayni mazmundagi xatlar O'zbekistonni deyarli har bir viloyatidan kelmoqda. Chet eldan ish qidirayotganlar, ayniqsa Kanada bilan ko'p qiziqishmoqda. Menga juda ko'pchilik palon-palon firma Kanadaga ish vizasi qilar ekan deb yozadi. Qancha ekan narxi desam 8000 dan 12000 dollargacha narxni aytishadi. Firmani surishtiringlar deyman, ularga Kanadaga ishga kelish uchun ingliz tilini hech bo'lmasa o'sha bazaviy darajada bilish kerak ekanligini aytaman. Firibgarlarga chuv tushganlar ko'p. Yaqinda menga Andijondan bir yigit chiqdi. U internetdan bir firmani Kanadaga ishga taklif qilamiz degan e'lonini o'qib qolgan. O'sha e'londagi nomerlar bo'yicha ko'rsatilgan Telegram va WhatsApp kanallarga chiqqan. O'sha nomer Germaniya nomeri bo'lib, ish qidirgan yigit bilan gaplashganlar ofislari Germaniyada ekanini aytishgan. Xullas, ular yigitni istagini bajo keltirishgan. Kanadadan ish beruvchi ham topishgan va Andijonlik yigitga uni kanadalik ish beruvchini Telegram nomerini ham berishgan bo'lgan. Yigit kanadalik ish beruvchi bilan gaplashgan. Qarangki, o'sha kanadalik rus tilini juda zo'r bilar ekan. Yigitga Kanadadagi ish haqida ish beruvchi ancha ma'lumot bergan. Taxminan qancha oylik berishini ham aytgan. Katta oylikni eshitib, yigit vizani tezroq jo'nating degan. U kishi esa yigitga chaqiruv vizasi uchun 12000 dollar to'laysan degan. Bu pul garantiya depoziti bo'lib, meni hisob raqamimda turadi. Kanadaga yetib kelganingdan keyin so'ng faqat meni korxonamda ishlashing uchun deb tushuntiradi. Xullas, ish beruvchi o'sha amaki andijonlik yigitni 12000 dollar pulini oladi va shu bilan o'sha amaki ham ularning Germaniyadagi firmasi ham g'oyib bo'ladi. 4 kun avval Namangan viloyatidan bir ayol chiqib, Germaniyada joylashgan bir firma bilan bog'langanini va o'sha firma unga Kanadaga ish vizasi qilib beramiz deb 4000 dollar pulini olganini aytib qoldi. Bugun Telegram tarmog'ida ayniqsa chet el bankidan kredit va'da qilayotgan firibgarlar ko'payib ketgan. Ular o'z kanallarida har kuni reklama postlari tarqatishadi. Bizning kompaniyamiz bugungi kunda pulga muhtoj bo'lgan har bir kishiga yordam berishga tayyor. Siz rasman ishlamagan bo'lsangiz ham biz kredit olishingizga kafolat beramiz. Bizga murojaat qiling va dunyoni yirik banklardan kredit oling kabi pishqiradigan e'lonlar sodda o'zbekning aqlini o'g'irlaydi. Kunning 24 soatida tinmay javraydigan O'zbekiston 24 kanali yoki boshqa nashrlar aytmaydiki, hoy xaloyiq, Telegramdagi kredit e'lonlarga ishonmang. O'zbekistonda kreditni faqat Moliya vazirligi litsenziyasiga ega tashkilot amalga oshiradi, demaydi. Telegramdagi kredit haqidagi e'lonni ko'rgan o'zbek darhol o'sha kanalga a'zo bo'ladi. Firibgarlar o'sha ondan boshlab avtomatik ravishda o'z ma'lumotlar bazasiga uning profil ma'lumotlarini kiritishadi va to'rga tushgan o'zbek bilan faqat Telegram yoki WhatsApp vositasida muloqot qilishadi. Chunki bu ikki tarmoqda xabarlarni keyinchalik yoki darhol o'chirib tashlash imkoni bor. Firibgarlarni Telegram va WhatsApplari Yevropa davlatining telefon raqamlariga ochilgan bo'ladi. O'sha davlatning nazorat organlari ro'yxatidan o'tishgani to'g'risidagi bank guvohnomalari ham soxta bo'ladi. Shunday qilib sodda odamni hamma jihatdan qulay kredit olishga ishontirgan firibgarlar endi unga o'zlarining veb-saytlari linkini jo'natishadi. O'sha soxta veb-saytda go'yoki ulardan kredit olib ishlari yurishib ketganlarning minnatdorchilik izohlari ham to'plangan bo'ladi. Va hattoki qarz oluvchining shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar ko'rsatilib,
kredit alış jarayonini video ko'rinish ham o'sha saytda soddalarga namoyish qilinadi. Keyin firibgarlar jabrlanuvchiga uning arizasi tasdiqdan o'tgani va endi u 1 million yevrogacha kredit olishi mumkinligini ma'lum qilishadi. Ana shu vaqtdan boshlab kredit va'da qilgan bank qarmoqqa ilingan mijozni sigir kabi sog'a boshlaydi. Beriladigan kreditni rasmiylashtirish xarajatlari deb 300 dollar olishadi. Kredit hisob raqamini ro'yxatdan o'tkazish jarayoni deb yana 300 dollar pul olishadi. Avtomatik pul o'tkazmasi, hisobni faollashtirish, seyf ijarasi degan g'alati xizmatlar uchun firibgarlar sodda o'zbekni 1000-2000 dollar pulni oladi va bu hali holvasi. Nega deysizmi? Hozir negativga kelgan bir murojaat bilan sizni tanishtiraman va siz tushunib olasiz. Navoiy viloyatidan kelgan maktubdan. Hurmatli negativchi jurnalist Ulug'bek Ashur, men yaqinda Yevropadagi bankning kredit berayotgani haqidagi e'lonni Telegramda ko'rib qoldim. Ko'rsatilgan raqamlarga telefon qildim. Raqamlar Germaniya davlatining kodi bilan boshlanardi. Menga aloqaga chiqishdi, qarangki, ular men bilan o'zbekcha gaplashdi. Biz xalqaro bankmiz. Bizda dunyoning barcha tilini biladigan xodimlar ishlaydi, deb tushuntirishdi ular menga. Qisqasi, men ular so'ragan barcha hujjatlarni topshirdim. Oradan 10 kun o'tar o'tmas o'sha bankdan menga sizning arizangizni boshqaruv kengash ko'rib chiqdi va ma'qulladi. Bank sizga 500 ming yevrogacha kredit bera oladi degan xabar keldi. Bu xabardan albatta boshim osmonga yetdi. Keyinchalik menga bankdan har 2-3 kunda telefon qilib turishdi. Kreditni rasmiylashtirish xarajatlariga, hisob varaqasi ochishga va yana allaqanday jarayonlarga deb 20 kun ichida 2000 dollar pulimni olishdi. Ana endi yaqin bir haftada 500 ming yevroni sizga o'tkazib beramiz. Faqat sizga pulni o'tkazishdan avval 1,5 million dollar kreditni komissiyasini to'lab qo'yishingiz kerak bo'ladi, deyishdi ular menga bir kuni. Men ulardan komissiyaning narxini so'rasam, ular 22 ming dollar to'laysiz, deyishdi. Ular menga 500 ming yevro pul kredit berishyapti-ku, deb o'yladim va 1-2 kun ichida qarz havola qilib, mashinamni sotib 22 ming dollar yig'dim va ular ko'rsatgan bank kartasiga tashlab berdim. Shunday qilib, firibgarlar o'zlarini aniqlashni qiyinlashtirish va boshqa kiber izlarni yo'qotish uchun sodda odamni pulini 3-chi shaxs nomiga ochilgan bank kartasiga o'tkazishni so'rashadi. Jabrlanuvchi barcha to'lovlarni amalga oshirgandan so'ng, firibgarlar aldangan qarz oluvchi bilan aloqalarni butunlay uzishadi. Bunday voqealar kundan-kunga ko'payib boryapti. Firibgarlarning yana bir usuli bor. Sizni Telegram yoki WhatsApp nomeringizga Yevropa yoki Amerikada yashayotgan bir ayoldan yoki o'zini advokat deb tanishtirgan kishidan xat keladi. Hatta familiyasi sizning familiyangiz bilan bir xil bo'lgan bir milliarder vafot etganini va u vasiyatnomasida O'zbekistonda yashayotgan qarindoshi uchun 300 million dollar qoldirgan aytiladi. Biz sizning avlodingizni tekshirib ko'rdik va siz marhumning uzoq qarindoshi ekaningiz ma'lum bo'ldi. Shuning uchun 300 million dollar pulingizni sizga topshiramiz degan ma'noda davom etadi notanish advokatdan kelgan maktub. G'oyibdan keladigan omadga ishonadiganlar ko'p. Va ana shulardan biri bu firibgarlarning bu xatiga javob beradi. Bir kun o'tgach, o'sha advokatdan 300 million dollarni jo'natishga tayyormisiz, siz faqat pulni solig'ini to'lashingiz kerak degan xat keladi. Mana shu yerga kelganda aqli borlar firibgarga yo'liqqanini tushunadi va ularga qaytib javob bermaydi. Afsuski, notanish advokat talab qilgan meros solig'ini to'laganlar ham ko'pchilik. Kimdir 10 ming dollar, kimdir 15 ming, yana kimdir 30 ming dollar o'tkazib berganlar bor. Hozir ularning barchasi firibgarlarni qarg'ab, qarzga botib yurishibdi. Xullas, O'zbekistonda firibgarlik avjida. Internetga o'rnashib olgan kiber firibgarlar sodda xalqni pulini shilib olyapti. Respublika huquq tartibot organlari esa bunday jinoyatlarni birortasini fosh qilganini, ya'ni internet orqali jinoyat qilganlarni birortasini ushlab jazolaganini ko'rmadik. Hozir sizga aytib bergan firibgarlik epizodlarining barchasi yaqin 2-3 oy, 4 oy ichida sodir bo'lganlari. Bu eshitganlarimiz, eshitmaganlarimiz qancha?
Menga aytishlaricha internetdagi firibgarlikning qurbonlari juda ko'p va ular bunday holatlar ustidan qaysi idoraga borib arz qilishni ham bilishmaydi. Va qizig'i shundaki, hukumat internet firibgarlik avj olayotganini biladi. Biroq effektiv chora-tadbirlarni qo'llamaydi. Sukut saqlaydi. Shu paytgacha O'zbekistondagi birorta ommaviy nashrda, birorta rasmiy telekanal yoki birorta rasmiy minbarda chet eldagi firibgarlar haqida xalq ogohlantirilmadi. Agar shunday chiqishlar bo'lgan bo'lsa, aziz tomoshabinlar bizga yozib yuboringlar va mana shu ko'ringan raqamlardagi Telegram va WhatsAppga xabar beringlar. Men internet orqali firibgarlik qilayotganlarni tashqi firibgarlar deb atadim. Chunki ular o'zbekistonliklarni chet elga ishga taklif qilish, chet el banki orqali kreditlash va chet eldagi meros masalalari bo'yicha chuv tushirishadi. Va yuqorida bunga misollar keltirdim. O'zbekistonda bugun ichki firibgarlik ham avj olib bormoqda. Avvalo firibgarlik haqida O'zbekiston jinoyat kodeksida nima deyilganini tushunib olsak. Firibgarlik, ya'ni aldash yoki ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini yoki o'zganing mulkiga bo'lgan huquqini qo'lga kiritish. Shu paytgacha O'zbekiston jinoyat kodeksidagi eng chaqqon, hammabop va qo'shtirnoq ichidagi xaridorgir modda bu 168-modda, ya'ni firibgarlik. Prezident aytgan so'z erkinligi va konstitutsiyadagi fikr erkinligi degan ertakka ishongan bloger va jurnalistlarni hammasini ortidan bugun ana shu modda soya kabiriga shib yuradi. Jurnalist yoki bloger birorta amaldor yoki puldorni dumini bosib oldimi, uni o'sha zahoti militsiya bo'limiga keltirishadi va bir balo qilib firibgarlik moddasini tirkab jinoiy ish ochishadi. Bloger Otabek Sattoriydan boshlab toki Olimjon Haydarov u Abduqodir Mo'minovlargacha hammasiga firibgar degan tamg'a bosildi va qamoqqa jo'natildi. To'g'ri, qamalgan blogerlarning ko'pchiligi pul olgan, chunki ular bir mavzuni yoritish uchun ancha-muncha xarajat qilishadi. Video texnika olishadi, transport xarajatlari va hokazo. Va ular muayyan bir harakat va xarajatlar evaziga bitta muammoni jamoatchilik muhokamasiga olib chiqishadi. Ular bu ishlari uchun davlatdan maosh olishmaydi. Aksar holatlarda blogerlarning xarajatlarini murojaat qilgan tomon qoplaydi yoki pul o'tkazib beradi. Yoki blogerni qo'liga naqd beradi. Va mana shu holatni huquq tartibot organlari blogerlarning o'zlariga qarshi ishlatishadi. Mayli, bu hammamiz bilgan holat va bugungacha o'zbek jamoatchiligi bloger murojaatchidan pul olishi kerakmi yoki olmasligi kerakmi deb tortishib yotibdi. Bugungi mavzu firibgarlik edi. Demak, firibgarlik nima ekanini jinoyat kodeksidan o'qib oldik. Odamni aldab yoki ishonchini suiiste'mol qilib uning mulkini yoki mulkiga bo'lgan huquqini qo'lga kiritish firibgarlik deb atalar ekan. Aziz tomoshabin, bu sizga nimanidir eslatmayaptimi? Masalan, bir hokim yo'l kengayadi degan vaj bilan shu yo'l yoqasidagi uylarni buzishga buyurdi. Xonadon egalari oldiga kelib, ularga yaxshi gapirdi, tovon pul olasizlar dedi, barcha sharoiti bor uylarga ko'chiramiz dedi. Xullas, odamlarning ishonchiga kirdi. Keyin esa bergan va'dalarini birortasini bajarmadi. Belgilangan tovon pullarini bermadi, odamlarni uydan chiqarishda zo'rlik ishlatdi. Qarshilik qilganlarni 15 sutkadan qamatib yubordi. O'sha hokim, aslida hokimlar desak ham bo'ladi, firibgarlik jinoyatini sodir etganga o'xshamayaptimi? O'z xalqini aldashda O'zbekiston hokimlarining oldiga tushadigani yo'q. Masalan, kuni kecha Buxoro shahridagi markaziy stadionning buzilayotgani haqida videolar tarqaldi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, buzuvchilar o'rindiqlarni bo'shatib, butun olish o'rniga ularni urib sindirib maydalab olyapti. Vaholanki, ushbu stadion o'tgan yili 2 milliard so'm sarflanib, kapital ta'mirdan chiqarilgan ekan. Jamoatchilik bundan norozi, biroq ularning dodini kim ham eshitardi? Stadion buzilishidan biroz avval viloyat hokimi Botir Zaripov aholi bilan uchrashuvda yangi stadion qurilmaguncha eski stadion buzilmaydi deb odamlarning qulog'iga lag'mon ilgan ekan. Bu bir. Ikkinchidan, bu stadion mana investorlar ham hozir eshitadi. Yangi stadion hali qaror qabul qilinsa, qurilmasa bu buzilmaydi. Siz bugun borsiz, ertaga boshqa bo'ladi. Lekin men shu yerda tug'ilganman. Men shu yerni Buxoroning insoniman. Prezident xalqqa shunday dedi. Hozir nima bo'lyapti? Turizm, turizm, turizm. Qanaqa turizm Buxoroda? Bizda suv yo'q.
ekologiya vobşe buzulup ketdi. Bir vaqtlar Buxorodan kan bilan akatsiya hidi kelar edi. Hozir kan bilan mazut hidi keladi. Yanoqlar stroykasi bilan butun hamin buzulup ketdi. Ko'rib turibsizlar, qani qayerda daraxt bor? Turizm, turizm hamma yil asfal bo'lib ketgan. Taxta bordida iskustvenniy palma. Yoki qishloq xo'jaligi sohasidagi klasterchi boylarni olsak, ular fermer bilan shartnoma tuzishadi, unga katta-katta va'dalar berishadi. Osmondagi oydimada qiladi. Dehqonning hosili pishgach, klaster uni qabul qilib oladi va fermerga pulni bermaydi. Ertaga olasan, indinga olasan deb yuraveradi. 2023 yil hosili uchun hali pulni olmagan fermerlar bor bugun O'zbekistonda. Klasterchilar fermerlarga bergan va'dasini bajarishmadi, ularni ishonchlarini suiiste'mol qilishdi. Bundan ham firibgarlikning hidi kelyapti. Ko'plab oliy majlis deputatlari va senatorlarni bugun bemalol 168-chi modda bilan olib kirib qo'yish mumkin, chunki ular 36 million aholining ishonchiga kirishdi va ularning tinchligiga, halovatiga, haqqiga xiyonat qilishdi. Xalqni aldab yoki ishonchni suiiste'mol qilayotganlarni bugun hokimiyatni deyarli barcha bosqichlarda uchratasiz. Energetika vaziri O'zbekistondagi bugungi voqealikdan kelib chiqsak firibgar. Moliya vaziri uni ham bemalol firibgarlikda ayblash mumkin. İçki İşler Vaziri yu Bosh Prokurorga cha ularni bugungi xatti-harakatlarni eng kami 168-chi modda bilan malakalash mumkin. Chunki ular O'zbekiston aholisining ishonchlarini suiiste'mol qilishdi va buning badalini bugun butun xalq o'tayapti. Misol keltiraman, Andijondan kelgan bir xabar. U yerda viloyat Infim banki xodimlari aholi qo'ygan omonatlarni o'g'irlashgan. Andijonlik Dilmurodjon ismli tadbirkorning aytishicha, Infim bankga qo'ygan 9 milliard so'mlik omonatini u 2 yildan buyon ola olmayapti. Tabiiyki, u sudga murojaat qilgan, sudlarda yutib chiqqan. Bank esa qarshi ariza berib, ijro vaqtini cho'zish bilan ovora deydi bugun o'sha bankga cho'chigan tadbirkor. Qizig'i bu ishni ko'rgan sud raisi ham bankning firibgarligiga sherik bo'lishni istagan shekilli jabrlanuvchini chaqirmasdan ajrim chiqardi va o'sha ajrimni hech qayerda ro'yxatdan ham o'tkazmadi. Bunday voqealar birgina Andijondagi banklarda emas, respublikadagi barcha banklarda davomiy tarzda bo'layotganini ko'ryapmiz. Banklar aholining ishonchiga kirib pulini olyapti va qaytarib bermayapti. Demak, O'zbekiston moliya tizimi firibgarlar qo'lida. Demak, O'zbekiston Jinoyat kodeksidagi 168-chi modda firibgarlik haqida gaplashyapmiz. O'zbekiston tabiiy gaz qazib oladigan dunyodagi sanoqli mamlakatlardan biri. Biroq shunga qaramasdan mamlakatda gaz taqchilligiga barham berilmayapti. Qishning sovuq kunlarida O'zbekistonning shahar va qishloqlariga gaz va elektr energiyasi yetkazib berishda misli ko'rilmagan uzilishlar bugungacha davom etib kelyapti. Vaholanki, bugungi hukumat aholiga qarata "Men seni hukumatingman, menga ishon" deydi va xalqning ishonchini suiiste'mol qiladi. Xalq hukumatga ishonib soliqlarni to'laydi. Hukumat esa uni qishda gaz va elektr bilan ta'minlay olmaydi. Sifatli ta'lim bermaydi. Demak, hukumatni ham bugun firibgarlar boshqaryapti. So'nggi paytda gaz bilan bog'liq voqealar haqida hukumat hali xalq oldiga chiqib izoh bergani yo'q. Bermasa ham kerak. Metan gaz zapravkalaridagi yuzaga kelgan dahshatli holatni ham hukumat ko'rib, ko'rmaganga olyapti. Qashqadaryo mana. Yangi Qashqadaryo. Metan bir balo. Zapravka xullas. Zapravkani dodasi yegan mana. O'chibdi ham dodasi yegan. Voy, mana shu. Mana bu oxirida kelgan odam, mana bu odam ham turmoqchi mana. Mana shu odam boyiyapti hozir. Mana shu Nexia bor mana oxiridagi va Cobalt turadi orqasidan. O'chib turmoqchi bo'ldi. Bo'ldi shu bir.
İnternette metan gaz quyish shoxobchalaridagi urt topalang aks etgan videolar tarqalmoqda. Ana shunday videolarning birida haydovchilar o'rtasida chiqqan mushlash aks etgan. Guvohlar o'sha yigitning voqea joyida o'lganini aytishdi. Ijtimoiy tarmoq larzaga keldi. Tarmoqda energetika vazirining iste'fosi so'ralgan chaqiriqlar yangradi. Va birdaniga 29-fevral kuni qizil kurtka kiygan yigit kun o'z sayti orqali chiqish qilib, tirik ekanini aytdi. Videodagi bola hamman, zapravkadagi, mani o'zida parkata olishdi, lekin xudoga shukr, hamma joyimiz sog', hammasi yaxshi menda. Iltimos qilaman, bunaqa videolarni tarqatmasligingizni. Biroq ijtimoiy tarmoqda tarqalgan bu videoga hech kim ishonmadi. Chunki videodagi yigitchaning yuz ko'zida ko'kargan yoki shilingan asoratlar ko'rinmaydi. Jamoatchilik bu videoni Energetika vazirligining vaziyatdan chiqish uchun tayyorlagan spektakli deya tushundi. Farg'onadagi metan gaz quyish shoxobchasida ham navbat talashib mushlash bo'lgani haqida xabarlar bor va u yerda ham bir yosh yigit kaltaklanib vafot etgan. Ne bilmasam, qaltirab ketyapman, qatib qoldim. Men mana shokda turibman, hozir hech narsa deyolmayapman. Öldü dedi, kömdü dedi, hali bilmiyorum nima bo'layapti turganini. Men hatto ekspertiza qo'yadi, qo'rsini ko'rsa bo'lmaydi, hatto turgani katta yerga mushlashgandagi haqiqatni nimaga ro'yobga chiqib yashiradi. Urg'onlarda ayayapti, urg'onlarda ayayapti, urg'onlarda nima pul yo'q odamlar bular. Bitta gaz uchun, bitta zapravka uchun shuncha bitta bola o'lib ketadimi? Ularga qonun jazo ko'ringlar, iltimos sizlardan. Men shunday chiqib ketdi. Bo'p tayyor. Men ishga ketyapman dedi. Kech turdi. Ey, somsa nima qilyapsizlar? Orqaga qaradi. Somsa qilyap turdim, ko'k somsa. U hali pishib pishmayadi. Nima yo savatda pishdimi bilmayman. Ishqib telefon qildim. Qaytasan, kech nima pishdi dedim. Aya, men nimada 6 qo'shda metan zapravkadaman. Yeb turaveringlar dedi. Shu o'zi har bir pas bo'ldi chiqib ketgan. Kim bir pasdan keyin men shuni gapirdim. Bir pasdan keyin hammasi bitta-bitta kirib kelyapti, o'libdi, o'ldi. Surxondaryo viloyati Bandixon tumani Paxtakor mahallasi 29-uyida yashovchi Isoqjon O'rolov bir yildan buyon turli idoralarga shikoyat yo'llaydi. Uning farzandlari hokimiyatda ishlaydigan firibgarlarning qurboni bo'lishgan. Isoqjonning ikki farzandi Asladin va Otabek va yana bir ularning tanishlari Shohnazar bilan birgalikda Toshkent viloyati Parkent tumani hokimiyati binosini fasad qismini ta'mirlashgan. Bundan tashqari o'sha tumandagi ko'p qavatli uylarning ham fasad qismini ta'mirlashgan. Ularni bu ishga Parkent tumani hokimiyati yollagan. Tuman hokimiyati vakili surxondaryolik 3 nafar ishchi bilan og'zaki shartnoma tuzadi. Shartnomaga ko'ra, ish beruvchi har 5ta uyni ta'miri tugallangach ishchilar bilan hisob-kitob qilish kerak bo'lgan. Biroq ish beruvchi Sherpolat Xoliqov degan kishi surxondaryolik 3 nafar ishchini ishlatib pulini bermagan. Ishchilarning otasi Isoqjon O'rolov farzandlarining haqqini talab qilib Parkent tuman hokimiga, tuman ichki ishlar boshlig'i oldiga bir necha marotaba kiradi. Biroq masala hal bo'lmaydi. Mana shunga ham 1 yil bo'lyapti. Parkent tumani hokimiyati ishchilarni 150 million so'm pulini bergani yo'q. Berishmasa ham kerak. Assalomu alaykum. Men Savor olib bo'laman, Surxondaryo viloyatidan. Mening bir 3 o'g'lim, 2 ta sherigi bilan Toshkent viloyatida viloyati Parkent tumani Krasnogorsk posyolkasida 2023 yil fevral oyidan boshlab 4 oy 5 oy ishladi. O'sha yerda ishlab turib, ko'p etajli uylarning bo'yoq ishlarini qilgan, remontini Sherpolat degan bolaning qo'lida ishlab 150 million pulni shaxsini bermay kelyapti mana shu vaqtgacha.
işlegen vakti de maaşınamızı yem saati verip o aldap vallarda cin terörüsünün maaşınasını namına vetkazıp veremem deyip bu neksiyanı 9 bin yamı bahalagen de bahalap bu cin terörünü 13'e bahalagen senin namına vetkazıp veremem deyip aldap bilan sotib bergan o'zi. Qayergadir olib sotarlarga. Keyin mashinani qilib bir bola qilib qaytarib oldi-ku, lekin haligi ishoqidan umuman darak yo'q. 150 millionni mana prokuratorlarga necha berdik. Javob shu prokuratorlar hech qanday bir natijasiz qoldirdi. 150 million beram ishlagani, lekin uni pul o'tmaganligi sababli shunday turibdi deb shunday deyishdi prokuraturadagilar. Endi shu tegishli tashkilotlar bir bizning bir arizamizni inobatga olib bir yordam qilishlarini so'rab qolamiz. Mana haligacha aldab shu erta indin deydi. Hokimga ham necha marta bordik. Pul o'tsa olasizlar deb shunday deb qo'ydi. Internet firibgarlari va boshqaruvdagi firibgarlar. Ularning har ikkisi ham avval sizning ishonchingizga kiradi va keyin sizning pulingizga, mulkingizga daxl qiladi. Ularning qay biri jamiyat va odamlar uchun xavfliroq? Virtual olamdagi qaroqchilar xavflimi yoki hokimiyatdagi o'g'rilarmi? Siz nima deysiz? Shu haqda fikrlaringizni video ostidagi izohlarga yozib qo'ying. Hozir O'zbekistonda Alisher Usmonov nomidan sahifa ochib, Alisher Usmonov birjasida pul ishlaysizmi deb odamlarni har xil aldayotganlar chiqqan yangi. Xullas Alisher Usmonovdan 500 ming dollar birjadan yutib olishingiz mumkin deb shunaqa odamlarni aldayapti. Boshlanishiga shunaqa birjaga pul tikasiz, shunaqa narsa bo'ladi deb. Keyin hamma narsa registratsiya danlarini kirib o'tgandan keyin bir kishi Telegramdan yozib, sizi pulingiz tayyor, faqat mana shuncha pul qo'yishingiz kerak deydi. Oldiniga o'zimizni opamiz 3000 dollar pul qo'yganlar, 500 ming dollar berar ekan deb 3000 dollar pul qo'yganlar. 3000 dollar pul qo'yganlardan keyin 2 kun o'tib u pul yetmadi, yana 2000 tashaysiz deb. 3000 tashadim deb yana orqasidan 2000 tashaganlar. Lekin haligilar faqat pul ana qilishdi o'rniga tashlab bering, uncha tashlab bering, muncha tashlab bering deb haligacha mana necha bir oydan oshgan chamasi tashlatib muncha tashlasangiz endi o'tadi, muncha tashlab bersangiz o'tadi deb qarib 12 ming dollar pullarini aldab olgan. Hozir shuning ustidan ichki ishlarga murojaat qilmoqchi bo'lyaptilar. Bizada Turkiyada shunaqa WhatsAppdan pul ishlash huquqlaysizmi? Turkiyada chiqarilgan yangi neft chiqdi, shundan pul ishlash huquqlaysizmi degan shunaqa navlar chiqdi. Sarmoya kiriting, birjada shunaqa ishlang degan shunaqa narsalar chiqdi-da. Men o'zim bir kun o'sha narsaga yozildim. WhatsAppdan keyin menga bir WhatsAppdan bog'lanishdi, aytishdi, xullas dedi, registratsiya bo'lasiz dedi, shunaqa dedi, sarmoya kiritasiz dedi. Siz dedi, birjada ishlaysiz dedi. O'sha ishlab qazib chiqarilgan neftdan dedi, foyda qilishni boshlaganda sizga ham dedi, qanaqadir ulush berishni boshlaydi dedi. Keyin qiziqdim, polni danlarini yozdim, to'ldirdim, kirdim. Keyin aytdiki, 70 dollar dedi, pul qo'yasiz dedi. Men aytdim, xo'p, qo'yaman dedim, lekin sizlarni litsenziya dedim, qayerdadir hujjatlarini so'radim, aytishdiki, ofisimiz Germaniyada, shunaqa deb aytdim. Men aytdim, sizlar Turkiyadan turib shu ishni qilyapsizlar. Turkiyada biron joyda ofislaring bormi dedim. Aniq adres bera olmadi. Turkiyada dedi, aniq adresimiz yo'q deb ana qildi. Men shubhalanishni boshladim. Keyin bularga pul tashlamadim. Pul tashlamaganimdan keyin bular уже qo'rqitishga o'tdi. Hujjatlarim yo'qligini bilgandan keyin Turkiyaga bular biz sen hujjatlaring yo'qligini bilamiz, sen registratsiyadan o'tgansan, pul tashlashing kerak. Уже majburlamoqchi bo'lishdi pul tashlashga, har xil ana qilishdi. Men aytdim, to'ldirgan bo'lsam to'ldirgandirman, lekin endi o'sha narsaga qo'shilmoqchi emasman dedim. Biz seni yozib beramiz, biz seni ustingdan shikoyat qilamiz, biz seni O'zbekistonga deportatsiya qildiramiz. Shunaqa narsalarga o'tishdi. Ancha vaqt, pashti 2 oy chamasi har xil raqamlardan telefon qilib
Accounting işleyipti, account işletken, accountga pul koygen deyip şuna kanal kılıçtı boşlaştı. Birinci yakşı yapırıp, yakşı yapıp ki bulma genden ki, kiyen korktuşka ötüştü, uyan tasarıkıma genden ki, iki öyle çamas telefon kılıçtı kiyen o zaman cimbuk geçişti. Her kıl rakamlardan telefon kıladı, rakamına kayıtıp çıksanız mavcut bulma gen rakamla. Sizga aytadigan gaplarimiz hali juda ko'p, shunchaki ba'zi bir tashkiliy ishlar bilan bo'lib, hozircha efirga kamroq chiqyapman. Bizni nazardan qochirmang. Tez kunlarda tesha tegmagan voqealar va yangiliklar tafsilotlari bilan yana chiqishlarimizni boshlaymiz. Hozircha esa xayr.